Eng beaql qochishlar, televideniye, adabiyot va kinematograf qochoqlarni haqiqiy qahramon darajasiga ko'tardilar. Bizga o'limga hukm qilingan mahbuslar turmadan qochishlarini kuzatish yoqadi. Ammo real hayotda ham shundaymi? Haqiqiy turmadan qochib chiqish, uning qo'riqlash tizimiga chap berish juda qiyin, ammo kimlargadir omad kulib boqadi. Sizlarga Yoshi Shiratorini tanishtirish payti keldi. Unga hech qanday turma cho't emas. Uning eshkak qirolligiga umuman aloqasi yo'q, lekin hayratga solishni biladi. Bu yapon Gudinisi shuncha ko'p kameralardan qochib chiqqanki, dunyoda tutqunlikni undan-da yomon ko'radigan odam bo'lmasa kerak deb o'ylaysiz. Yoshi turma nazoratchilarining miyasini qotirib, naqd 4 marta turmadan qochib chiqqan. Shiratorini qotillik va talonchilik uchun turmaga tiqishgan. U dastlab Aomori turmasiga tushdi. 3 yil o'tib, u kishanini yechib qochishni uddaladi. Ammo tez orada tartib posbonlari qo'liga tushdi. Uni Okita turmasiga jo'natishdi. Ammo Yoshi u yerdan devorga tirmashib chiqib, ventilyatsiya shaxtasiga kirib qochib qoldi. Uni yana tutib olishdi va bu safar Yapon Alkatrasi, Abashiri turmasiga joylashdi. Bu yerga eng ashaddiy jinoyatchilar keltiriladi. Ammo bu joy ham qahramonimizni to'xtatib qola olmadi. U har kuni o'z sho'rvasini kamera panjarasiga qo'yib, metalni yemirishga urinardi. 1944-yil 25-avgust Yoshi panjaradan ochilgan kichik tuynuk orqali qochishni uddaladi. Bu safar ham uni ushlab olishdi. Yapon turma tizimi bu kurashga uzil-kesil chek qo'yishi lozim edi. Shiratorini Sapporodagi turmaga jo'natishdi. U yerda uni 6 ta qurollangan qo'riqchi tunu-kun kuzatardi. Ammo Yoshi bu yerdan ham qochib keta oldi. Qanday qilib? Sapporo turmasi xodimlari 2 ta kechirilmas xatoga yo'l qo'yishdi. Birinchisi, ular mahbus shiftdagi ventilyatsiya tuynugiga kirishidan xavotirlanishdi-yu, polni unutishdi. Ikkinchisi, ular qo'riqlash tizimiga shunchalik ishonishdiki, mahbusga kishan taqib qo'yishni unutishdi. Natija, Shiratori poldagi mixni burab, sug'urib oldi va o'z temir tovog'ini o'ra qazishda ishlatdi. Bu yigitning qat'iyati oldida bosh egamiz. 2016-yilda rossiyalik mahbus Rustam Shahruddinov uning egiluvchanligi turma panjarasidagi kichkina tuynukka sig'ishiga yordam beradi deb o'yladi. Bu tuynukdan mahbuslarga ovqat beriladi. Ammo matbuot ilon odam deb atagan Rustam bu teshikka to'liq sig'a oldi. Albatta, sayyoradagi eng egiluvchan odam bu teshikka kiyim bilan qiynalib sig'ardi. Rustam bunday qiynalib o'tirmaslikka qaror qildi va kiyimlarini yechib tashladi. Shunday holda tuynukdan chiqib, u yo'lakda o'rnatilgan kuzatuv kamerasiga tushib qoldi. Qochoq hech nima bo'lmagandek kiyimlarini kiydi va chiqish tarafga yurdi. Hayratga soluvchi va qo'rqituvchi ustomonlik. Uni tez orada ushlab olishdi. Rustam binodan qanday chiqishni o'ylab ko'rmagan. Bu qilig'i bilan esa kuzatuvchilarning kayfiyatini ko'tardi. Yoga so'nggi yillarda juda urf bo'ldi. Ammo u kimgadir turmadan qochishda yordam beradi deb kim o'ylabdi deysiz? Choi Gam. U ozodlikka meditatsiya yordamida chiqmadi. Bu 50 yoshli yoga ustozi o'g'rilikda gumon qilinib, Janubiy Koreya turmalaridan biriga joylashtirilgandi. 5 kunlik qamoqdan so'ng u Rustamning usuli bo'yicha qochishga qaror qildi. U ham ovqat tuynugiga o'zini urdi. Yillar davomidagi mashqlar va egiluvchan tanasi unga hech qanday qiyinchilik tug'dirmadi. Rossiyalik hamkasbidan farqli o'laroq u binodan chiqishni va oynadan oshib tushishni ham uddaladi. Adolat uchun aytamiz. Bu koreysning bo'yi bor yo'g'i 153 sm. Shu sabab bu vazifa unga boshqa qahramonlarimizdan ko'ra oson bo'lgan. Qochgandan so'ng u ozodlikda 6 kun yurdi va uni yana qo'lga olishdi. Joaquin Guzman El Chapo Meksikaning barcha davrlardagi eng olg'ir jinoyatchisi deb tan olingan. Multimilliarder, Sinaloa karateli bossi Guzman tarixdagi eng xavfli va aqlli jinoyatchilardan. Uni qamoqqa tiqishganda hukumat va nihoyat afsonaviy narkobaronni tiyib qo'ydik deb o'yladi. Ammo Chapo taslim bo'lishga shoshilmadi. U turmada cho'milish xonasida uzoq qolib ketardi. Ammo u buni qo'shiq aytishni mashq qilish niyatida qilmadi. Qaytaga har bir daqiqadan
unumli foydalandi. Bu paytda u chuqurligi 10 sm bo'lgan o'ra qazidi. Bu o'ra uni yer osti yo'lagiga olib tushishi kerak edi. 2015-yil 11-iyulda qo'riqchilar Gusman dushda juda ham ushlanib qolganiga e'tibor qaratishdi. Tekshirib ko'rmoqchi bo'lishdi va ular mahbus qazigan o'raga dush kelishdi. Ammo mahbusning o'zi yo'q edi. Yer osti yo'li qurilish maydoniga olib chiqdi. Boshdan oyoq sovun va shampunga belangan Chapo o'radan chiqib, mototsiklga o'tirib, ozodlikka chiqib ketgan. Qizig'i, bu El Chaponing birinchi qochishi emas. 2001-yilda ham uni qamoqqa tiqishgandi. Ammo unda narkobaron har bir turma xodimini sotib olgandi. Bir necha qo'riqchi uni ich kiyimlar savatiga berkitib, ozodlikka olib chiqishga rozi bo'lishdi. Baronni kuzatib qo'yishga xizmatchilardan Alber Kamberas rozi bo'ldi. Bechora yigit qo'lga olinib, qamoqqa tashlandi. Qochoq esa 2014-yilgacha ozodlikda qoldi. U hatto qonunga chap berish maqsadida yuzini plastik operatsiya ham qildirdi. So'nggi bir necha yildan beri u turmada. Ammo uning umrbod qamoq jazosi uzoq cho'zilarmikan? Vaqt ko'rsatadi. Balki unga 3-chi marta ham qochib ketishga hech kim to'sqinlik qila olmas. Axir Yoshi Shiratori naq 4 marta qochib ketgan. Dunyoda Alcatraz turmasidek mashhur qamoqxona bo'lmasa kerak. Turma paydo bo'lgandan beri undan qochishga juda ko'p urinishlar bo'lgan, ammo ularning birortasi omadli chiqmagan. Faqat uzoq 1962-yilning iyulidan tashqari 1934-yildan 1963-yilgacha San-Fransisko ko'rfazidagi Rok orolida federal turma faoliyat ko'rsatgan. U yerdan qochish imkonsiz edi, chunki turmadan qochib chiqib, ko'rfazni suzib o'tish kerak edi. Bunday sharoit oddiy turmalarda saqlash qiyin bo'lgan o'ta xavfli jinoyatchilarni ushlab turish uchun juda qulay edi. Naq Gudinining o'zi ham u yerdan qochib chiqa olmaydigandek edi. Ammo Alcatrazga Frank Morris tushdi. O'tkir aql, tugamas fantaziya va ozodlikka bo'lgan intilish uni juda alomat jinoyatchi qilgandi. Frank reja ishlab chiqdi va o'ziga kameradoshi Alan Waits, aka-ukalar John va Clarence Englinlarni sherik qildi. Kameralar ortida himoyalanmagan, kengligi 1 metr atrofidagi yo'lakcha joylashgandi. Morris va aka-ukalar bu yo'lakchaga yetish uchun galma-gal betonni bo'laklab ko'chirib olishdi. Ular bunda o'g'irlangan chang yutgich motoriga 10 sentlik tanga bilan qotirilgan metal qoshiqli dreldan va oddiy o'tkirlangan qoshiqdan foydalanishdi. Ular har kuni 1 soat turmada qo'yiladigan musiqa paytida shovqinni berkitish uchun ishlashardi. Bunday sodda qurollar bilan ular keraklicha o'rani qazishiga yarim yilcha vaqt ketdi. O'ra tayyor bo'lgach, mahbuslar nazoratchilarni chalg'itish uchun o'z o'rinlarida avvaldan yasalgan qo'g'irchoqlarni qoldirishdi. Binodan chiqqach, ular ko'rfazni suzib o'tishlari kerak edi. Ammo qanday qilib? Bu paytda suv harorati 10 daraja atrofida edi. Bunday suvda tayyorgarligi yo'q odam 20 daqiqadan ortiq tura olmaydi. Morris bu haqda ham o'ylab qo'ygandi. Qochoqlar o'g'irlangan plashlardan sol yasashdi. Ular shuningdek qutqaruv nimchalari ham yasashgandi. Ammo barchasi ular o'ylagandek bo'lmadi. Alan Waits belgilangan vaqtda kamerasidan chiqa olmadi. Qolgan 3 sherik esa uni kutib, oxiri qochishga qaror qilishdi. Uzoq kutilgan kun kelgach, mahbuslar devordagi teshikka kirib, uni orqadan g'isht bilan yopishdi. Ular yo'lakdagi panjarani sindirib, tomga chiqishdi va suv quvuri orqali ko'rfazga tushishdi. Qochoqlar solni puflab unga o'tirib suzib ketishdi. Ular keyin qaytib topilmadi. Ular qochishni uddalashdimi, yo'qmi? Buni hech kim bila olmaydi. FBR ularning cho'kib ketganiga ishongan bo'lsa-da, shunday qattiq tayyorlangan reja amalga oshmay qolganiga ishonish qiyin. Kimlardir Frank Morris haliyam tirik va Braziliyada maza qilib yashab yuribdi deb hisoblaydi. Siz bu haqda nima deb o'ylaysiz? Ular qochib ketishganmi yoki cho'kib ketishganmi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Siz Bilib oling kanalidasiz. Bizdan uzoqlashmang, doim biz bilan qoling.